Res bosmi? Bosib qo'yding? Boshlaymiz. Bugungi mavzu sizlar bilan dissimilyatsiya haqida masala o'tgandik, to'g'rimi? Energiya almashinuvida 3 ta bosqichini hammasini batafsil tushuntirib bergan edik, to'g'rimi? Endi bugungi darsimizda ko'pchilikka qorong'u bo'lgan assimilyatsiya haqida, ya'ni energiya sarflanadigan bosqich haqida bir maydon tushuncha hosil qilasiz. Birinchi o'rinda nimani o'rganayotganinglar bilinglar. Misol uchun ertalab sahar turib ko'p shokolad iste'mol qilsang, qoningda nimani miqdori oshib ketadi? Qand miqdori ko'tariladi, to'g'rimi? Va uni pasaytirish uchun kim mehnat qiladi? Insulin. Qayerdan chiqardi? Langergans orolchasidan, ya'ni oshqozon osti bezida ishlab chiqariladi, to'g'rimi? Endi savol tug'iladi. Bu o'zi yo'q narsa edi. To'g'rimi? Qayerdan paydo bo'ldi? Langergans orolchasi ham o'z qayerdandir havoda paydo bo'lmaydi, to'g'rimi? Aynan o'sha narsa, ya'ni ferment yoki gormonlar hozir qanday hosil bo'lishini tushunadi. Tushunasizlarmi? Ferment yoki gormon qayerdan kelib chiqadi? Aynan fermentlar va gormonlarni hosil qilish oqsil biosintezi deyiladi. Tushundinglarmi? Va nima uchun oqsil biosintezi desa? Chunki ferment, gormon hamda vitamin bular oqsil tabiatli vitaminlar. Hammasi to'g'rimi? Oqsil tabiatli. Mana shu oqsil tabiatli narsalar qayerdan kelib chiqadi desa, oqsil biosintez jarayoni orqali kelib chiqadi desa. Endi bu jarayon qanday bo'lishini esa yaxshi tushuninglar. Birinchi o'rinda aytaylik, mana bu bitta hujayra, to'g'rimi? Mana bitta hujayra. Mana shu hujayraning o'rtasida yadrosi bo'ladi. Yadro o'zi 4 qismdan tashkil topgan. Yadroning o'zining membranasi bor, yadro shirasi bor, xromosomasi bor, o'rtada yadrochasi bor. Tushundinglarmi? Yadro ichida yadrocha bor. Ya'ni tashqi tomonda yadro qobig'i, uning ichkarisida yadro naqasi karyoplazma deyiladi. U hujayraning ichki suyuqligi sitoplazma bo'lsa, buniki karyoplazma deyiladi. Karyoplazmaning ichida yadrocha, yadrochaning o'rtasida xromosoma bo'ladi. Ana shu xromosoma zich qilib bog'lab tashlangan, spirallashtirilgan DNKlardan tashkil topadi. Tushundinglarmi? Endi nima qanchalik ichiga kirganini tushunyapsizlar-a? Birinchi hujayra ichki suyuqligi sitoplazma, unda yadro turibdi. Yadroning ichida yadroning o'zining suyuqligi bor, karyoplazma, uning o'rtasida yadrochi bor, o'rtada xromosoma bor va xromosoma zich qilib biriktirilgan nima ekan? DNK ekan. Tushunasizlarmi? DNK. Va mana shu DNK o'zida barcha ma'lumotlarni saqlaydi qilib boradi. Insonda umumiy hisobda 4000 ga yaqin belgilari bo'ladigan bo'lsa, o'rtacha hisobda 4000 ga yaqin belgilari bo'lsa, hamma ma'lumotlar mana shu ichkarida nima qiladi? Saqlab boriladi. Va faqat seniki emas, ota bobolaringniki. Tushundinglar? Ya'ni mana shu DNKda hamma nimalar saqlanar ekan, axborotlar saqlab boriladi. Endi DNK va RNK ning to'liq nomi DNK degan dezoksiribonuklein kislota, RNK esa ribonuklein kislota degan uzun ma'noga ega. R N K D N K. Tushundinglarmi? Ya'ni dezoksiribonuklein kislota va ribonuklein kislota degan ma'noni bildiradi. Endi bular bir-biridan nima farqi bor desa, S5H10O2 bu dezoksiribon. DNK dezoksiribonning naqasi. Riboniki S5H10O5. Bitta dona kislorod bilan farq qilar ekan. Tushundinglarmi? Bitta dona kislorod bilan DNK va RNK ga butunlay parchalab beriladi. Tushunib olinglar. DNK ikki zanjirli bo'ladi. Tushunasizlar? DNK ikki zanjirli, RNK esa bir zanjirli bo'ladi. Bir DNKni bitta zanjiri bilan ikkinchi zanjirining o'rtasida
vodorod bog'i bo'ladi. Tushundinglar? Vodorod bog' osonni alohida tushuntiraman. O'rtasida vodorod bog' bo'ladi. Mana bu turgan nuqta nukleotid deyiladi. Nima ekan? Nukleotid deyiladi. Demak, bir zanjir bilan ikkinchi zanjir o'rtasida nima bo'lar ekan? Vodorod bog' bo'lar ekan. Bitta nukleotid bilan bir zanjirni o'zida, bitta nukleotid bilan ikkinchi nukleotidning orasidagi zanjir fosfod efir bog' deyiladi. Demak, nechta bog' bo'ldi denkada? Denkada ikkita bog' bor ekan. Bittasi bir zanjir bilan ikkinchi zanjir o'rtasida Vodorod bog'i. vodorod bog'i, bir zanjirni o'zida bir nukleotid bilan ikkinchi nukleotid o'rtasida fosfod efir bog'i bor. Qo'pol ekan. Bunaqasidan vodorod, bunaqasidan fosfod efir bog'i ekan. Tushundinglar? Va uzunligi masalalarda ikki xil tushadi. Agar nanometrda bersa 0.34 nanometr 0.34 nanometr yo'q, hammasi tushunaman shu. 0.34 nanometr. Agar angstrenda bersa 3.4 angstrenda o'lchaysiz. Tushundinglar? Demak, nanometrda bersa nanometrda ishlaysan, angstrenda bersa angstrenda ishlaysan. Ana endi qanaqa masala turlari bor? Eng populyarlarini yozib qo'ying. Birinchi o'rinda nukleotidlar soni bilan, keyingisida massa bilan bog'liq masalasi bor, uzunligi bilan, vodorod bog'i bilan, fosfod efir bog'i bilan, aminokislotalar soni bilan va peptid bog'lar soni bilan bog'liq masalalar bor. Yana qolganlari ham bor, lekin ular populyar emas, ularni bir bosqinma-bosqin o'rganib borishlar. Hozir eng muhimi mana shular. Ana endi DNKda nukleotid bor dedim, to'g'rimi? Nukleotidlar 5 xil bo'ladi. Yozilishi bo'yicha 5 xil. Lekin o'zi 8 xil nukleotid. Hamma 5 xil deydi, aslida 8 xil nukleotid bor, tushuntiraman qani. A adenin, T timin, to'xta, mana shuni o'zini komplementi bilan yozishga bosing. Demek, A adenin, buni ro'parasida ikkita vodorod bog'i bilan timin keladi. Nima ekan? Adenin va timin o'rtasida nechta vodorod bog'i ekan? Ikkita vodorod bog'i bor. Endi guanin, uchta bog'. sintazin bor. Demak, adenin ikkita vodorod bog'i bilan timin bilan birikadi, to'g'rimi? Guanin esa uchta vodorod bog'i bilan sitazinga birikadi. Tushunarlimi? Savollarda tushib qolsa hayron qolmaysiz. Ana endi o'zi turi bo'yicha 5 xil edi. Turi bo'yicha 5 xil. 5-chi turi bor. Buni hammasi DNKda. Nima degan? DNKda mana shu 4 xili ishlar ekan. RNKda timin bo'lmaydi, o'rniga uratsil keladi. Tushundinglarmi? Demak, RNK bilan ishlaganlaringda timinni o'rniga nima qo'yasizlar? Uratsil qo'yasizlar. DNKda har doim mana shunday bo'ladi. DNKda hech qachon uratsil kelmaydi. Agar DNKga uratsil qo'yadigan bo'lsak, bu genetik xastalik bo'lib keladi. Ana endi men o'zi aytdim, nukleotidlar 8 xil bo'ladi, lekin 5 xil yozdim, to'g'rimi? Endi nima uchun 8 xil desang, yaxshi e'tibor bering. Mana uni alohida bir ma'lumot o'rnida olib qo'yamizda, RNK tarkibini aytaman. Adenin ikkita vodorod bog'i bilan uratsil bilan birga. Guanin esa vodorod bog'i bilan sitazinga birga. Bunda ham 4 xil bo'ldi. RNKda ham 4 xil ekan, DNKda ham 4 xil ekan. Endi savol tug'ilishi mumkin. Nimaga adenin, bu yerda ham adenin, bu yerda ham adenin deyishmaydi? Yo'q, u RNKdagi adenin. Tushundinglarmi? U RNKdagi adenin. RNKdagi unaqa uratchi, RNKdagi guanin, RNKdagi sitaz. Tushundingmi? Bu DNKdagi. O'shaning uchun sizlardan kimdir so'rasa,
nukleotidlar o'zi necha xil bo'ladi desa, 8 xil deyishadi. Tushundinglarmi? 8 xil nukleotid bor. RNA'dagi nukleotidlar va DNA'dagi nukleotidlar bor. Endi shuga yozib olaylik, tez. Shunaqa. Pauza. Trans. Yok şu tur bakıyorsun. Uzunluğa mı pozu? Doğru aldım. Transkripsiz doğru aldım. Yemeği kurtardım. Demek. Demek. Basarlayayım. Demek birinchi transkripsiya. Yaxshilikka to'g'ri yo'l. Muhim. Boshing o'tib. Shu odatingdan voz kechirmading. Transkripsiya. Birinchi yadroning ichida xromosoma bor edi, to'g'rimi? Va u nimadan tashkil topgan edi? DNKdan tashkil topgan edi. Qaranglar. Boya men bekorga aytmadim. Insulin gormoni haqida gapirdim, to'g'rimi? Xuddi o'sha insulin gormoni, tashkil bo'lganlar. Insulin gormoni haqida mana shu DNKni qaysidir burchakda ma'lumot saqlangan, to'g'rimi? Ayni o'sha insulin kerak bo'lgan paytda o'sha DNKning kerak qismini kesib olib ishlatadi. Tushundinglarmi? Demak, transkripsiya degani bitta hujjatingni uyda asl nusxasi bor degani bilan arxivda uni transkript nusxasi bo'ladi. Sizlar nima deydi? Duplikat deysizlarmi? Bu narsa duplikat hujjat deydi. Ya'ni nima hujjat bo'lsa, o'shaning nimasi bor? Nusxasi bor. Arxivda bo'ladi. Senga asl nusxani berishgan bilan to'g'ri asl nusxa, lekin uni birga-bir o'xshaydigan nimasi bor? Kopiyasi, ya'ni transkript nusxasi bor. Mana shu transkript nusxasini olishga o'xshaydi. Transkripsiya degani, ya'ni bir nusxani kerakli joyini kesib olish. Tushundinglarmi? Misol uchun aytaylik, mana bu DNK uzun kuchli. Mana DNK'da. Mana DNK. Aytaylik, adenin, timin, guanin, sitadin, timin, adenin, timin keldi. Mana shu narsa doimiy emas, eslab qo'yinglar bu narsa. Xohlagandek kelishi mumkin. Tushundinglarmi? Faqatgina mana u oxirida, RNKning oxirida mana shunday tugagan paytda uni antikodonga aylantirayotgan payting mana shunday tugagan RNKning kodoni, antikodoni stop degan ma'no bo'ladi. Ya'ni o'sha joyda translyatsiya tugaydi. Jarayonlarning hammasi to'xtaydi. Tushundinglarmi? Ungacha bo'lgan mana shu adenin, timin, guanin, sitadin, timin, adenin kelyapti, to'g'rimi? Uni ro'parasini bo'ladi. Adenin ro'parasi nima edi? Timin, guanin, adenin, misol uchun shunday kelyapti, to'g'rimi? Doimiy bu. Mana shunaqasiga davom etayotganda aytaylik, mana shu yerda 1 2 3 4 5 6 7 8 9 tekrar to'playdi. Mana shunday bo'lsa, mana shu ma'lumot insulinning qanday ekanligi, insulin haqidagi ma'lumotlarni o'zi jamlashtirgan. Va mana shu jamlashtirgan ma'lumotni ko'chirib olish kerak, to'g'rimi? Mana shuni ko'chirib olish kerak. Yaxshilab e'tibor bering. Bitta qog'ozni printerga qo'yib, uni ustini yopib, pechatga beradigan bo'lsang, bir marta lazer shunday o'tib keyin uni ko'chirib oladi, to'g'rimi? Mana shu narsa bunda bo'ladi. Mana shu narsani ro'parasiga RNK keladi. Tushundinglarmi? RNK keladi. Bitta ikki zanjirli narsadan nusxa ko'chirish uchun bitta nima kelar ekan? RNK. Mana shu RNK ning nomi IRNK deyiladi. Ya'ni informatsion
RNK deyiladi. Buni ko'chirayotganda qanday ko'chiradi? Yaxshilab aytib o'tib, shu joyga ko'chirib xato qilib qo'yilgan. Mana buni ro'parasiga nima keladi? Adenin keladi. Buni ro'parasiga uratsil keladi. Chunki bu endi nima bu? RNKda nima bo'lmas edi? Timin bo'lmas edi, to'g'rimi? O'shani hisobiga endi timin ro'parasiga adenin ro'parasiga uratsil, guanin, tushundinglarmi? Bo'g'ilganiga informatsion RNKga bir xil video darslarni ko'rdimda, bunday kesadida dedi, mana shu joyga olib ketadi. Mana kesilgan joy nima bo'ladi? Faqat bir martadan insulin chekmaydi, to'g'rimi? Hayot davomida. Bu har doim ishlatilishi kerak. O'shani hisobiga buni ro'parasiga bunga to'g'ri keladigan kodon deydi. Tushundinglarmi? Kodon deydi. Va eslab qo'ying. Bu narsani hammasi yadroning ichida kechgani uchun ham, yadroning ichida bo'layotgani uchun ham transkripsiya deyiladi. Tushundinglarmi? Yadrodan tashqarida nima bo'lmasa ekan bu jarayon amalga oshirilgan. Faqat yadroning ichida amalga oshirilgan. Demak, birinchi RNK bilan tanishtiraman. Birinchi RNK bu informatsion RNK, ma'lumotni olib ketadi. Tushundinglarmi? Demak, DNKning ma'lum bir ishchilligi haqida ma'lumotni ko'chirib olib ketadi. Tushundinglarmi? Informatsion RNKning vazifasi shu. Ana endi bu informatsion RNK yadrodan tashqariga chiqdi, to'g'rimi? Yadrodan tashqariga chiqishi bilan ikkinchi jarayon boshlanadi. Translyatsiya boshlanadi. O'sha transkripsiya tugadi, nima boshlandi? Translyatsiya boshlandi. Endi translyatsiya jarayoni yadrodan tashqariga chiqqandan keyin mana bunaqangi ikkita tanadan tashkil topgan ribosoma degan organoid bor. Eshitgan bo'lsangiz, darsda o'tgan ribosoma degan organoid bor. Oqsil biosintezda amalga oshadi degan, to'g'rimi? Ana hozir o'shani o'rganyapmiz. Demak, informatsion RNK qayerga kelar ekan? Ribosomaga kelar ekan. Tushunyapsizmi? Ribosomaga kelgandan keyin bu informatsion RNK mana shu ikkita tanachani orasiga kelib birikadida, mana shu tanachaga, mana shu tananing orasiga birikadida, mana shuni asosida mana buni sintez qiladi. Tushunyapsizmi? Mana buni asosida yana manoni qaytadan sintez qiladi. Buni ketma-ketligi nima edi? Adenin, uratsil, guanin, sitadin, uratsil, adenin, uratsil edi. To'g'rimi? To'g'rimi? Endi bu e'tibor beringlar. 3 ta bitta bo'lib kodon deyiladi. Nima ekan? Kodon deyiladi. 3 tasi bitta bo'lgandan keyin kodon deyiladi. Bu yerda nechta 3 talik bor? Ikkinchi 3 talik, uchinchi 3 talik, to'g'rimi? Bizda demak nechta kodon bor? 3 ta kodon bor, xolos, to'g'rimi? Endi mana shu 3 ta kodonga antikodon sintez qilish kerak. Endi e'tibor berasizlar. Endi mana shuni ko'pchilik adashadigan joyi keldi. DNKda ko'chirma olganimizda, RNK holatiga olganimizda timinni o'rniga uratsil kelgan, to'g'rimi? Ana endi uratsil holatida turgan paytida sen undan aminokislota olmoqchisan. Aminokislota bu oqsilni maydalangan. Aminokislota olmoqchi bo'lgan payting, yaxshilab e'tibor bering. Bunga sen antikodon qo'yishing kerak. Ketma-ketligini yozib olaymi? Adenin, uratsil, guanin, sitadin, uratsil, adenin, uratsil, to'g'rimi? Mana shunday holatdan 1, 2, 3 ta turibdi, to'g'rimi? Mana shunday holatda turgan paytda buni ro'parasiga timin, adenin, sitadin, guanin, adenin, timin, adenin keladi. Tushundinglarmi?
Endi buni ro'parasiga taxlayotganda mana shunaqa ekan. Va buni taxlash shunchaki amalga oshmaydi. E'tibor bering. Biz sizlarga birinchi RNGni tanishtirdim, to'g'rimi? Informatsion RNG. U informatsiya olib ketdi, to'g'rimi? Ikkinchi RNG keladi. Buni sintezlash uchun. Uchtalikmi? Mana shuni sintezlash uchun mana bunaqa shakldagi RNG keladi. Mana shunaqa ko'rinishdagi RNG keladi. Bu RNG nomi TRNG yoki transport RNG. Tushundinglarmi? Nima ekan bu? TRNG yoki transport RNG. Bu nima ish qiladi desa, bu yerda mahsulotlarni olib keladi. Mana bunaqa nukleotidlar bor. Sitoplazmada juda ham ko'p. Suzib yuradi, erkinlar, chochilib ketganlar suzib yuradi. Ana o'shalarni keragini yig'ib olib kelish kim vazifasi ekan? TRNG. Aytaylik birinchi kodon, to'g'rimi? Birinchi antikodon kelayotgan payting, mana buni yozasan. Bu nima ekan? Kodon. Mana bu esa antikodon ekan. Endi mana shu antikodon ne terishcha antikodon terish vazifasi kimga tegishli hisoblanmaysizlar? TRNG, ya'ni transport RNGga tegishli. Tushundinglar? Transport RNG qanday biriktiriladi desa, qarang, timin, adenin, sitadinmi birinchi kodon, antikodon. Timin, adenin, sitadin bo'lsa, timin, adenin, sitadin bo'lib keladi. Har bitta tarafiga bittadan nukleotid yopishtirib olib kelib kerak joyga nima qilar ekan? Qo'yar ekan. Kerak joyga qo'yar ekan. Natijada antikodon hosil bo'ladi. Tushundinglarmi? Ana endi antikodon hosil bo'ldi. Xo'p, mana uchta biriktirib endi nima bo'ladi desa, 3 ta antikodon bitta bo'lib bittasi amino kislota hosil qiladi. Tushundinglarmi? Shunda bitta nechta amino kislota bor? 3 ta amino kislota. Ana endi sizlar bilan nechta bog' haqida gaplashdik? 2ta. Qanaqa? Vodorod bog'i va asosiy bog' haqida gaplashdik, to'g'rimi? Bu yerda 3-bog' bo'ladi. 3-bog' bitta amino kislota bilan ikkinchi amino kislota o'rtasida peptid bog'i bo'ladi. Tushunarlimi? Demak, antikodonning bittasi bitta amino kislota va o'sha amino kislotaning o'rtasidan keyingi peptid bog'iga ulayotgan, keyingi amino kislotaga ulayotgan narsa peptid bog'i. Eslab qolasizlar. Peptid bog'i ishlatganingda ham, fosfatidli bog'ini ishlatganingda ham har doim bitta kampir ishlaydi. Bu qoida. Nega unday desang, nukleik kislota qilgan taqdiringda ham 1, 2, 3, 4. Ko'rasizlar? 4 ta nukleotid, 3 ta bog' bo'ladi. Amino kislotada ham xuddi shunday. Peptid bog'ini topayotganingda ham xuddi shunday ishlaydi. Tushunarli? Amino kislota qilib ishlaganingda ham bitta amino kislota, 2 ta, 3 ta, 4 ta amino kislota deysanda, 3 ta peptid bog' bo'ladi. 1 millionta amino kislota bo'lsa, 999.999 ta peptid bog'i bor deysiz. Tushunasizmi? Har doim -1 bilan ishlaydi. Fosfatidli bog'i ham peptid bog'i ham shunday ishlaydi. Faqat vodorod bog'i bilan unaqa. Vodorod bog'i bilan bunday masala ishlab bo'lmaydi. Tushunarlimi mana shu? Kim tushunmadi? Qayerga tushunmadi? So'raylik. Oxirgi harfi. Mana ha. Agar buni mana desang DNK desang, mana timin bo'lishi kerak, to'g'rimi? Chunki uratsil o'rniga timin bo'ladi. Timinning ro'parasiga nima keladi? Bu prosta RNG bo'lgani uchun unda nima bor? Uratsil bor. Tamam. Yana bir joyi bor. Yaxshilab e'tibor beringlar, yana bir joyi bor. Bu og'irlik bilan bog'liq masala. Bitta nukleik kislota 345 dalton. Bittadan nukleotid og'irligi qancha ekan? 345 dalton. Bitta amino kislotaning og'irligi esa 120 dalton. Ko'rasizlar, yengillab qo'yapti. Bitta nukleik kislotada
bitta aminokislota yengilroq. Chunki bu uchta bo'lsa bo'ladi, to'g'rimi? Yengilroq. Endi qara, yana bir narsa. Xo'sh. Bitta narsa. Birinchi aminokislota hosil bo'lgan paytda borib, birinchi aminokislota hosil bo'ldi. Hali ikkinchisi paydo bo'lmadi, ha? Birinchisi o'zi tur, indamay turibdi, tamom. Hali ikkinchisi keladimi, yo'qmi bilmayman. O'shanday holatda turgan paytda, uni og'irligi 138 bo'ladi. Tushundinglarmi? Birinchi aminokislota og'irligi qancha ekan? 138. Birinchi aminokislota 138 dalton peptid bog'i hosil qilgan paytda bitta suv chiqib ketadida og'irligi 120 ga tushadi. O'sha yoq taraf hammasi nima? 120 daltondan olmaydi. Tushunarlimi? Endi yana bir narsa. Aminokislotalar просто taxlanuradi, hech qanday vazifa bajarmaydi desanglar. Aminokislotalar 50 bitta bo'lganda oqsilga aylanadi. Tushundinglar? 50 ta aminokislota ham oqsil emas. Eslab qolasizlar, yozib qo'yaman. 50 ta aminokislota ham polipeptid zanjir deyiladi. Polipeptid zanjir degani shunchaki peptid bog'lari ko'p bo'lgan aminokislota. Tushundinglar? Bu hech qanday vazifa bajarmaydi, bu hech qanday funksiyasi yo'q. Bu просто turadi zanjir yo'q. Lekin 51-chi ulanishi bilan u уже oqsil va sizlarga ma'lumot o'rnataman, insulin gormoni 51 ta aminokislotadan tashkil etiladi. Tushunarlimi? Mavzu unaqa qiyin emas, to'g'rimi?